Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, obunachilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Ko'rib turganingizdek, mana bugun Bestun Hongji avtosaloniga va elektromobillar saloniga yetib keldik. Xudo xolisa, yaxshi mashinalar chiqarish harakat qilamiz. Mana adresimiz, hop, Sergeli. Mostdan o'tgandan keyin mana bu tarafda Sergeli most bor. Mostdan o'tgandan keyin mana shu yerda o'ng qo'lingizda Bestun Hongji avtomobil saloni ko'rinadi. Mana shu avtomobillarni yangi kirib kelgan mashinalarni ko'rsatib o'tamiz, abzorlarni qo'ldan kelgancha qilib, narx-navolarini, asboblarini hammasini qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tamiz. Kanalimizga yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar, like bosinglar, fikrlarni kommentariyada kutib qolamiz. Mana unda boshladik. Avtosalonga kiramiz sekin. Do'stlar, mana elektromobil va benzinli gibrid motor deydimi? Gibrid motordagi avtomobilimiz nomi Nissan Venucci Star. Yangi kirib kelgan elektromobil va hozir aytib o'tganimizdek gibrid avtomobil hisoblanadi. Rangi buni shampanskimi? Shampanski. Shampanski rangdagisi. Yili nechchi buni? 2022-yil. 2022-yil ishlab chiqarilgan. Dizayni ko'rib turibsizlar o'zingizlar. Mana bu polni привет mi yoki zadni привет mi? Передний, а? Передний привет, а. 1.5 turbo motor. 1.5 turbo motor. 190 ot kuchi. 190 ot kuchi. Keyin qo'shimcha 48 volt generator mavjud. 48 volt qo'shimcha generator mavjud, a? Buning hisobiga ot kuchi 238 taga oshadi. Xo'p. Buni, xo'p, benzinda rasxod qancha? Buni benzinda rasxodi danligi 4.5 ta. Danligi 4.5 ta. Shahar ichida? Shahar ichiga 6.5 7 ta. 6.5 7 ta shaharda. Motor qismiga 5 yil yoki 150 ming probel garantiya bor. 5 yil garantiya bor. 5 yil garantiya bor. Nimani hisobiga? Nimani hisobiga? Chunki bu Nissan brendi bilan sammesda ishlangan, Yaponiyaning brendi. O'sha bilan sammesda ishlangan hisobiga motori ancha baquvvat. Xo'p. Hadovi yumshoq. Hadovi yumshoq, a? Bunda avtomatik, ya'ni o'zi qo'yilgan parob bor. Parobilari? Paroblari o'zi qo'yilgan. Sveti yonadi. Svetlari yonadi. Mana o'zini svetlari bor. Kechqurun masalan eshik ochgan paytda yoritib turadi oyoqdagilarni. Ichki dizayni Tesladan olingan asosan. Dizayni Teslani. Oldidan massaj bor. Ikkita old sedenida massaj bor. Massaj bor. Interyeri juda ham zo'r ekan dizayni. Mana bu yerda yoz xo'p, linza sifat, qanaqadir akvaprintlari, rangi o'zgaradi. Monitori mana katta düğümdeki monitorlar, bezprovodniy zaryadkasi bor ekan. Abdus avariya ham bor, a? Mana oyoqdagida mana bunaqa massaj qiladiganlar bor. Xo'p, mana bu yerda akvaprint ko'rasizlar, eshikni akustikalari qanaqa zo'r ishlangan.
Nissan kampanyani bilasizlar o'zingizlar qanaqa kuchli kampanya o'shani o'sha bilan sandvichni islangan Venuccia. Mana shu avtomobilimiz 260 ta. Yana bir qulayligi. Aha. Bunda sambufer joylashgan. Ovozni kuchaytirib bergich. Ha, sambuferlar bor, ha? Shu orqali muzikalar ancha kachsvenni chiqara oladi. Bo'ldi, tushunarli. Muzikani kachsvenni qiladigan sambuferlar ham bor, Zavodskoy. Zavodskoy. Bunda shumkalar bormi? Shumka qilingan. Polni shumka? Polni shumka. Polni shumkasi bor. Bu bilan yana yopiladi. Bagaj knopkada. Zad, hop, orqa kamera, 360 kamera. Hop, orqa stop faralarni ko'rasizda qanaqa LED sifat. Balon düğümü 22 mi 20 mi? Buning düğümü 20 bo'lish kerak, adashmasam. 19 ekan. 19. 19 diametrli. Mana shunkasi ham bor ekan anaqada. Hop, nima deydi? Krilosida shunkasi bor. Zavodskoy shunkalari bor. Keyin buni xarakteristikaga keladigan bo'lsak, avtoparkovka. Avtoparkovkasi bor. Palasa ushlaydi. Aha. Avtoparkovka, palasa ushlaydi. Znak o'qiydi. Znak o'qiydi. Distansiya saqlaydi avtomobil bilan. Aha. Tepa lyuk panorama. Panoramali lyuk. Tepasini mana ko'rasiz, ochilgan holatdagi esa. Tumankalar yorki. Keyin yana bir bunda shamolga qarshi harakatlana oladigan. Man bir yerdan shamol to'g'ri kirib, orqadan to'siqsiz chiqib ketadi. Shamol kesadigan, ya'ni shamol kesadigan mavjud bunda. Tushunarli. Xo'p, mana oldi faralar, linzalari, ikkita linza qilingan. Protest tumani yo'q ekan-mi? Yo'q. Yo'q, ha? Mana bu poworot degan. Poworot. Oldi setkalarni ko'rasizlar, obshivkalarni. Xo'p, radiator setkalari, mana bu yerda ham kamerasi bor. Xuddi shunaqa. Mashina qisqa qilib aytganda full. Full, eng full. Full ekanligi. Bundan fulli yo'q. Xo'p. Endi bir interyer yana ko'ramiz. Rul holatlari qanaqa funksiyalari bor? Mana rulda. Xo'p. Cruise kontrollari bor, ha? Bor. Cruise kontrol. Mana bu audio tizimidan boshqarish funksiyalari, airbaglari bor. Xo'p, monitor ko'rdik. Qanaqa katta? 8 ta airbag bor. 8 ta airbag bor, ha? Xo'p. Mana bu tablosi. Tak, besprovodnoy bor. Startni bitta bossang, ekran chiqadi. Start qaysi? Qaysi? Tepa. Mana bu sijina o'zi sizga moslashgan. Pamet. Sijina pamet bor. Xo'p, tablosi nima ko'rinishi? Mana shu holatda elektro tablo. Mana bu sijinani pametlarni ko'rsatib turadi, barcha ma'lumotlar chiqib turadi. Buni endi rulli elektr usulidan, ha? Shunaqa. Yengil, juda yengil, dinamikadan. Yengil. 8 sekundga 100 km tezlikka chiqa oladi. 8 sekundda 100 km tezlikka. Razgomi tez. Xo'p. Buni turursan-a shunda? Shunda turursan. Elektro anaqada zaryadkasi qanchaga yetadi va qancha to'ladi? Bunga addenli, ya'ni ma'lum bir muddat zaryadga qo'ya olmaysiz. Chunki bu generatori bor. O'zi zaryad ishlab chiqara oladi avtomobilda o'zi. Shuni hisobiga masalan svetoforga to'xtaganingizda mashina yonib qoladi. O'sha paytda elektr tokidan foydalanadi avtomobil. Benzindan hech qanaqa ketmaydi. Shuni hisobiga danniga 4.5 5 ta, shaharda ichiga 6.5 7 ta. Bo'ldi, tushunarli. Bo'lmasa uy sharoitida qo'yish shart emas. Uy sharoitida umuman kerak emas zaryadchi. O'zi chiqarib beradi. 92 95 benzindan foydalanish kerak garantiyaga. Shuni hisobiga buni zaryadga qo'yish shart emas. Yaxshi. Xo'p, buni hadova chastlari yaxshi dedingizmi? Yumshoq. Yumshoq, ha? Jo'skligini sezmaysiz. Qanchaga endi masalan, bizning yo'llarimiz sal yomonroq-ku. Shunga qanchaga chidash beradi? Hadovoyiga biza aniq bir garantiya bera olmaymiz, chunki yo'llar yomonligi bois. Mashhur brendlar ham bunga garantiya bera olmaydi. Merslar, Teslalar. Atak biza nimasiga garantiya beramiz? Elektr tizimasiga, keyin motoriga. O'shalarga 5 yil yoki 150 ming km provel beramiz. Garantiyasi bor. Servis xizmatlari bor, ha? Servis xizmatlari bizda joylashgan, Xitoyda malaka oshirib kelgan ishchilar ishlashadi. Bu bo'yicha muammo yo'q. Bo'ldi, tushunamiz. Mashinamizda endi asosiy nimasiga o'tsak, narxi qancha buni? Hozirgi kundagi narxi 38500 dollar. 38500 dollar. Xo'p,
Buni to'lov usullari qanaqa? To'lov usullari 100% naqd yoki avtokredit qilishingiz mumkin. Avtokredit shartlari qanaqa bo'ladi? 60% naqd to'laysiz, bitta pasportingiz kerak bo'ladi. Uzoq 2 soatda sizga hamma hujjatlarni taqlab berishadi. Shu yerda ishlaydigan ishchilarimiz. Atak 26% stavka. 1 yillik, 3 yillik kreditimiz bor. Asosan Capital Bank bilan kredit qilinadi. Shunaqa. Xo'p, mashinani asosiy hammasini funksiyalarini aytib o'tdik, asxoti. Shunaqa. Xo'p, yana hadavoy chasti, baloni, interyerni ko'rsatdik. Narxini aytdik, bo'ldi. Xo'p, keyingi mashinaga o'tsak, yana keyingi mashina. Yana Honda HS5. Mana hozir bitta ko'rsatib o'tay agar. Yaxshi ishlaydi. Honda HS5. Honda HS5. Yangi xarakterlarini, xarakteristikalarini hozir ko'rib chiqamiz. Birinchidan, oq rangdagisi. Oq rangi buni Honda HS5 ni fulldan bitta pastki komplektatsiyasi hisoblanadi. Buni ikkita oldi balon tortadi. Peredni, ha? Ha, peredni. Balon tortadi, yaxshi. Motor qismiga keladigan bo'lsak, bu Germaniyaning Volkswagen kompaniyasi bilan sammesini ishlab chiqarilgan. Shuni hisobiga 5 yil garantiyasi bor, motori juda kuchli. 2 turbo motor. 2 turbo. 224 ta ot kuchiga ega. Hadavo yumshoq. Salonimiz bo'yicha endi bunga qanaqa nom bersak bo'ladi? Salonimizni xorozi desak bo'ladi. Chunki buni belgilari ham yonadi. Bulari bundan tashqari mana bu yondagilar yonadi. Bundan tashqari. Tepa lyuk panorama. Panoramli lyuk tepada. Hop, faradan ko'ramiz. Bitta linza va ichkarida diod diodlar. Shunaqa. Mana bu protektiv tumani, ha? Xo'p, shunaqa. Protektiv tumani linzalar 4 ta linza qo'yilgan. Mana shu holatda mashina asosan Mers avtomobildan dizayn olingan, o'xshashligi. Balonlar Michelin. Michelin zo'r balonlar. Germanskiy. Germanskiy 1860'daki balonlar. Shunaqa. 235-60. Amortizator Macfester. Amortizator Macfester. Xo'p, bakavoyda kamerasi bor. 360 kamera joylashgan. Kamera bor. Interyerini ko'ramiz. Ichki qismlari. Salon ko'rinishi. Bu avtomobil asosan yuqori dizayndagi model hisoblanadi. Nimaning hisobiga? Mana bu tabiatda kam uchraydigan mahsulotdan foydalangan. Bu 250 xil rangga o'zgara oladi. Mana bu yonib turgan svet. 250 xil rangda xohlagan kimning fokusi qanaqa bo'lsa, o'shanga o'zgartirsa bo'ladi. Xuddi shunaqa. Bo'ldi. Knopka holatlari, bagajniki, bagaj va tezlikniki qanaqadir. Shunaqa. Xo'p. Keyin upravleniyasi. Bu 5 xil rejimda yuradi. Yo'l tanlamas. Masalan, eko, sport, balandli, muzli yo'llar, toshli yerlarga moslashgan. Tog'lagan chiqib ketaveradi. Chiqib ketaveradi. Bespravodni zaryadchik mavjud. Barlari shunaqa. Mana bu avtomat korobka, parking tugmalari, kolonkalar bos. Avtoparkovka bunda yo'q, lekin full variantida bo'ladi. Full variantda bor. Ichki ko'rinishini ko'rasizlar mana. Mana shu holatda 11 ta kolonkasi bor. 11 ta kolonka, airbag bor. Bunda ham shunaqa, 8 ta airbag. 8 ta airbag. Kolonkalar bos. Kolonkalar bos. Bos. Yana nima ma'lumot bermoqchi? Keyin Polli koja, salonu. Polli koja, italyanski alkantara. Italyanski alkantara mashina prosta super. Buni kelib ko'rganda yana bilasizlar, chunki videoda juda yaxshi ko'rinmaydi. O'shani hisobiga sal boshqacha ko'rinish bo'lgan. Pastda konditsiyalar bor oldida. Xuddi shunaqa. Sidinya pamyati bor ekan, bunda ham sidinya upravleniya avtomat korobka mashinamiz. Orqasini bitta ko'rsak, nechta mestalik bu? Bu 5 kishilik. 5 kishilik, ha? Xo'p, 5 mestalik avtomobilimizni mana shu holatda, patsekanliklari bor. Hozirda buni ishqibozlar qanaqa O'zbekistonda? Sotib olishyaptimi? 2 yildan beri avtosalon faoliyat yuritayotgan bo'lishiga qaramay, bundan 300 dan ortiq viloyat va Toshkent shahrining o'ziga sotgan. Sotilgan, ha? Sotilgan. Masalan, bagaj qismi knopkada ochiladi. Knopkada yopiladi. Kim bunda ham xuddi Venice singari sambuferi bor. Zavodskiy sambuferlari bor. Ovozni juda tiniq qilib beradi, ha? Uning ustiga buni kolonkasi bos. Вообще oynalarni titratib yuboradi.
Xolas, puliga arziydi. Bu benzin ya bu? Benzin, rasxodiga keladigan bo'lsa, benzin 7-tadan 10-tagacha rasxodi bor. 7-tadan 10-tagacha rasxod qiladi. 92-95 benzin quyamiz, ha? Shunaqa. Balonlarni aytib o'tdik. Tashqi kuzovlarni ko'rib turibsizlar mana. Mana shu holatda mashinamiz. Rasxodini aytdik. Mana bu dollar rangi. Ha, bu boshqacha rangi, dollar rangi. Bunga ham talab kuchli. Bu hozirgi ikkalasi bitta pozitsiya ham bular. Bir xil pozitsiya, faqat rangida farqi bor. Rangi. Narxi lekin bir xil. Narxi ham 46 ming dollar. Bunda ham o'sha to'lov usullari har xil, o'zingizlar imkoniyatga qarab kelishaverasizlar avtosalon bilan. Bemalol imkoniyat qilib berishadi. Narxini aytdik, rasxodlari hammasi. Buni yana nima desa bo'ladi? Xo'p. Masalan, bitta hadova chastda nimadir bo'lsa, 5 yildan keyin deylik, garantiyadan keyin. U qanday to'g'irlash imkoniyati bor uni? Bemalol servisimizga murojaat qilishadi. Aha. Servisdagilar kerakli zapchastlarni, ya'ni avtomobilga kerakli jihozlarni tayyorlab berishadi. Ular to'g'irlab berishadi. Shu yerda hammasi sertifikatlangan, Xitoyda malaka oshirib kelgan ustalar tomonidan bajariladi. Bo'ldi. Olgandan keyin masalan boshqa joyga borib qidirib, anaqa bo'lmaydi. Yo'q, unaqa sarsongarchilik bo'lmaydi. Bo'ldi, bemalol ko'ngil to'q. Inshaalloh. Tushunarli. Xo'p, navbatdagi avtomobilga o'tamiz. Navbatdagi avtomobil. Bu ham Honjini full varianti, full varianti. Bir xil. Mana bunikimi? Bir xil. Uchalasi bir xil, faqat full. Bu full variant. Tashqi ko'rinishi ham bir xil. Tashqi bir xil. Hadova yumshoqligi. Aha. Hammasi bir xil, lekin 3-4 farqi bor. Aha. Full komplektatsiyasining narxi 50 ming. 50 ming. Uniki 46 ming. Nimani hisobiga? Buni balonlari 20, ya'ni undan kattaroq. Xuddi shunaqa. Bunda avtoparkovka joylashgan. Aha. Keyin orqa 2 oyna qoraytirilgan, zavodskoy kuydirilgan. Ha, tonirovka emas. Ha. Yo, tonirovka. Bundan ruxsat olish kerak. Olish kerak. Bu o'zimiz tonirovkaga nisbatan qimmatmi? Bu 1 million 300 lar atrofida. 2 oyna. Ha, 2 oyna. Buni ham baloni Michelin 20 razmer. 20 razmerdagi balon, bu full duvi versiyasi, eng full. Ichki qismlari bir xil. Ichki salon bir xil. Bir xil. Rasxodlari hammasi. Rasxodi hammasi bir xil. Faqat bu polni privet. A, polni privet, 4x4. Shunaqa. Zo'r. Mana ichki ko'rinishni ko'rasizlar. Mana shu holatda mashinamiz. Uchta farqi bor. O'shaning uchun avtoparkovka balon radiusida farq, keyin tonirovka. 50 ming dollar. Shunaqa. Endi mana shu bitta Rolls-Royce hammasini ham ko'raylik. Rolls-Royce. Rolls-Royce nimasi? Grafikasi shunaqa. Elektromobil. Xo'p. Honji. Honji HS9. HS9 juda mashhur bo'ldi bu O'zbekistonda. Chunki Xitoy imperatorining shaxsan o'zi vazirlari bilan shu avtomobil elektromobildan foydalanishadi. Bu elektromobil. Elektromobil. Bir zaryadlanganda 600 km masofani bosib o'ta oladi. Bitta zaryadka bilan. Bitta zaryadka bilan. Uy sharoitida 220 voltlik bilan 8-9 soatda 100% zaryad to'ladi. Atak Bistri, ya'ni 380 volt 3 fazali bilan 1 soatda to'ldirib beradi. Mana bu kunduzgi chiroqlari bo'lishi kerak. Xuddi shunaqa. Kunduzgi chiroqlari mana bu yerda ikkita linza. Lazerni bilan faralari. Bemalol favoritniki. Xuddi shunaqa. Obshivka svetkalarini ko'rasizlar, qanaqa. Bu kameralar, mana bu svetkalari mana. Xuddi shunaqa. Xo'p, motor obyom nechchi buni? Elektromobilimiz 99 deyarli 100 kilovatt motor kuchiga ega. Og'irligi deyarli 3 tonna. Общий og'irlik 3 tonna. 3 tonnaga yetadi. Keyin buning batareya qismiga, akkumulyatorga 8 yil garantiya mavjud. 8 yil garantiyasi. 8 yil garantiyasi mavjud. Elektromobilda o'ziga esa 5 yil. Mashina yopiq, kalitini olib kelish kerak. Ha, bo'ldi. Hozir bir tashqi tomonni ko'raylik. Xo'p. Mana shu 8 yil dedingiz-a, garantiyasi. 8 yil. 8 yil garantiyasi bor. Buni
Rasxodi qancha dediz? Rasxodi 600 km'ga bir zaryadlashda yetadi. Balonlar Michelin. Michelin. Tak, tonirovkasi bor ekan orqada. Eshiklar pilisos joylashgan, ya'ni chala yopilsa o'zi tortib oladi. Massaj tizimlari 160 kamera. Yana xullas, bu ham full versiya. Bu full.